Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz. Surpriz loyihasi albatta galdagi baxtli xonadonga yetib keldi. Bugun albatta qo'shaloq bayram ekan xonadonda. Onamizning tug'ilgan kunlari va qolaversa nabiralari barchani xonani ham albatta bugun shukrona kunlari bilan tabriklaymiz. Hozir xonadonga kiramiz. Ko'ramiz surpriz loyihasi yigitlari qanaqa quvonch ulasha olishar ekan xonadonga. O'zingizlar guvohiga aylanasizlar. Marhamat, xonadonga tashrif buyuramiz. Ketdik. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, Reyhanım minin solup bar yapman demay tamam bulamam. Gözlerimnin nurusuz, siz kalbimnin nurusuz. Alam ara mihırda, analar maşhurusuz. Siz bar hayat başkaça, bunday yaşaş başkaça. Siz dualar kılsengiz, Ahmet küler başkaça. Dolarda, xonadonlarda, shunaqa yaxshi kulamiz. Qancha yorug'lik to'smetringlar, iltimos, salomat bo'linglar. Onajon tug'ilgan kunlaringiz tabriklaymiz. Bunaqa yoshlarning ko'pini ko'ring. Hech qachon kasal bo'lmang. Mana shu shirinliklardagi albatta hayotingiz shirin bo'lsin. Nabiralarga to'la bo'lsin. Har doim mana shu xonadonda shunaqangi to'ylar bo'lsin. To'ylarda bosh-qosh bo'lib yurish nasib qilsin. O'zingiz ehtiyot qiling. Tabriklaymiz yana bir bor. Arzimas sog'lar albatta farzandlar nomidan onajon. Onajon, bugun sizni shukrona kuningizda mana shunday chiroyli kechalarni uyushtirgan, sizni ko'nglingizni ko'tarish uchun harakat qilgan sizni jondan aziz farzandlaringiz nomlaridan, jamiki kelinlar, nabiralar nomlaridan keldik. Hech qachon kasal bo'lmang. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring onajon. Shu xonadonda to'ylar bo'lsa, mana shunchalik qarindoshlar, yaqinlar kelib davringizni to'ldirib o'tirishdi. Ilohim, kelar shu vaqtlarga ham qatorimizdan kam bo'lmasdan chiroyli dasturxonlar atrofida mana shunaqangi chiroyli qilib nishonlash, tabriklash albatta hamma-hammamizga nasib qilsin. Bozor uchar savdo qildim kimga? Bolamga deb. Hashamatli uylar qildim kimga? Bolamga deb. Dabdabali to'ylar qildim kimga? Bolamga deb. Men notavon nima qildim onamga deb. Dunyodagi farishta inson onamga deb. O'zi yemay yedirgan ham onam edi. Mayli kiymay kiydirgan ham onam edi. Omon bo'lsang bo'ldi bolam derdi. Ayting men ham odammanmi endi? Nima qildim? Nima qildim men notavon onam uchun dunyodagi jannatli inson ayajonim uchun. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy. Qaro sochlari to'kilib husndan berib chiroy to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim hoynahoy. Dunyolarga keltirib ayladingiz zo'r himmat onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Qadrdonlar yig'ilgan kun, qarindoshlar yig'ilgan kun, dunyoning eng go'zal ayoli onajonim, onajonim tug'ilgan kun. Fayzli xonadonimizga baraka yog'ilgan kun, fayzli xonadonimizga baraka yog'ilgan kun. Keling dasturxonimizga ayajonim tug'ilgan kun, keling dasturxonimizga onajonim tug'ilgan kun. Ey tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, onajonim tug'ilgan kun. Ey tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, validamni tug'ilgan kun. Onajonim tug'ilgan kun, mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama mehribon dada, sizlarda sehri bor dadam. Kamtargina xoksal odam, dada sizni yaxshi ko'raman.
yaşı görəmən. Ey dede canım yaşı görəmən. Bayramla mübarek misin? Bugün elbette koşalak bayram eken, nabiraniyem tuğulgen küller eken, kol olursa siz ömür yoldaşıyız, biz onamızı elbette tuğulgen küller bile tebrikledik. Şimdi sizden bir dil ısgarları işleyelim. Falan mı tebrikler bir yazsa da var. Bir gelin de koşakarıyla. Tuylarda boş kaç boyuyla ilahım. Xonadonim bekasi, yuragimning erkasi, qani bo'lsa imkonim oyni olib bergani. Toj mahallar qurardim, senga sovg'a qilgan. Ismlari nima bilan? Barchinoyxonni ham tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz, ilohim. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, hech qachon kasal bo'lmang, ilohim. Ota-onangiz vaqtiga sog' bo'ling. Albatta bugun shukrona kuningiz ekan, sizni tabriklaymiz. Hech qachon yomonlik ko'rmang. Dunyodagi eng baxtli qiz bo'ling. Nigohlari jayronim, jannatdan bo'lay xayolim. Vaqtingni ko'rsam qizim, yo'qdir zarra armonim. Voy mani ona qizim, voy mahmadona qizim, ona qizim. So'zlari shirin so'zim, yuzlari xuddi o'zim, ona qizim. Voy mani ona qizim, voy mahmadona qizim, ona qizim. So'zlari shirin so'zim, yuzlari xuddi o'zim, ona qizim. Ey so'zlari shirin so'zim, yuzlari xuddi o'zim, ona qizim. Barchinoy xon, nimaga yig'layapsiz? Ana joningiz tabrik, sovg'alar qabul qilasiz albatta, mana shu arzima sovg'alar albatta. Jamiki sizni oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz nomlaridan umringiz uzun, bunaqa yoshlar ko'pini ko'ring. Tabriklab qo'ying endi bu joningizni ham. Gapiring, gapiring. Hech qila gapirdi. Endi bitta o'ynaydigan qo'shaydim. Umringiz uzoq bo'lsin. Onajon, yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Bir narsa borki, albatta har kuni hamma farzandlarni oldiga kirib, farzandlari nomlaridan baxtli otalarini, baxtli onajonlarini shunaqangi xursandchilik kunlarida, shukrona kunlarida tabriklab xursand qilib yuramiz albatta. Bu biz uchun ham baxt, siz uchun ham baxt. Ilohim shunaqangi farzandlar ko'paysin ilohim. Har doim hammani xonadonida shunaqangi yaxshi kulasin. Bitta duo qiling ona, o'rganib popiz duo olaverib. Bitta duo qiling. Shu bolalarimizni ham qo'shlari bilan qo'shaqari baxtli bo'lsin. Bolalarim, mana shu bolalarim o'zlaridan ko'paysin. Sizlar ham yuzga kiringlar. Yoshimdan oshinglar. Hammalaring baxtli bo'linglar. Ovozlaringa ovoz qo'shilsin. Ishing ham. Ovozlaring uzoq bo'lsin. Xalq xizmatini qilib yurishdan charchamanglar. Amin. Mana shu bolalarim ham hammalari baxtli bo'lsin. Qo'shkalarim bilan qo'sha qarasin. Bolalarini o'tada rohatini ko'rsin. Hammalaringa rahmat. Allohu akbar. Sog' bo'linglar. Har doim shunaqa yaxshi kunlarda diydor ko'rish nasib qilsin. Sizlarni ham xonadonlaringizda shunaqa yaxshi kunlar bo'lsin, borib xizmat qilaylik. O'zingizlarga bildirmasin, syurpriz qilib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun biz Barchinoyda tug'ilgan kuniga, shukrona kuniga yig'ilgan ekanmiz. Mana shu fursatdan foydalanib Barchinoyga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, kelajakda xohlagan institutga kirib, o'zimizni, O'zbekistonimizga foydasi, nafsi tegadigan qizlar bo'lib yetishishini tilakdoshiman. Barchinoyni baxtiga ota-onasi ham sog' salomat bo'lsin, opa-opalari ham sog' salomat bo'lsin. Doim o'ynab kulib yuraversin. Sog' salomat bo'lsin. Kelinglar. Dugonamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. 90 bilan to'qnashib, biz bilan yuzlashib, ota-onasi baxtiga sog' salomat bo'lsin. Nima siz o'chingiz?